Mahallada 3-4 ayol bir-birini chaqirdi. Suvga borib kelamiz deb olib oldilar paqirdi. Katta ko'cha boshidagi grantga yo'l oldilar. O'chirib kelguncha hasratlashib qoldilar. Birinchisi hasratini o'z eridan boshladi. Uyi bilan ishi yo'q deb ko'zlarini yoshladi. Yosh boshimga qancha-qancha savdolarni soldi u. Ichaverib alqash bo'lib qoldi u. Kechalari ichib kelib mahallada baqirar, uxlayotgan qo'shnilarni bita-bita chaqirar. Uyga olib kirgunimcha bo'lganimcha bo'laman. Ertasiga mahalladan sharmandaga o'laman. Shunday deya boshini egib botdi uzoq xayolga. Endi quloq tutar ular ikkinchi bir ayolga. Sizniki ham tuzuk ekan, sal-pal o'zini bilar ekan. Yarim tunda bo'lsa hamki uyini topib kelarkan. Meni g'amim sizdan battar, buni kim ham biladi. Nomard erim ichgan kuni tong otganda keladi. Tunov kuni ichib olib orom izlab joniga ketib boribdi shahardagi bir juvonni yoniga. Bir kun qolay desa darrov u juvon ham unabdi. Erim o'lgur tong otguncha o'sha yerda tunabdi. Shunday deya bu ayol ham ko'zlarini yoshladi. Endi hasrat qilishni uchinchisi boshladi. Bizi eram har zamonda ozmoz ichib turadi. To'g'ri uyga keladi-yu faqat meni uradi. Nima aybim bor bilmayman, ko'kartirar tanamni, so'kar tinmay meni tuqqan uyimdagi onamni. Jim qoldilar sukut saqlab to'rtovlari bir nafas. Ne uchundir ayollarning to'rtinchisi indamas. Uni eri haqida ham eshitishni istashdi. Sen ham gapir deya uni majburlashib qistashdi. Voy nimani ham aytayin men? Erim ko'cha ko'rmagan. 12 yil birga yashab meni hech ham urmagan. Erkaklarga o'xshab sal-pal aroq vino ichmaydi. 3-4 ming so'm pul topsa ham hatto pivo ichmaydi. O'shirtimiz kelib qopti, keling suvni olaylik. G'iybatlarni yig'ishtirib uyga keta qolaylik. Sheriklari hayron bo'ldi tinglab uni so'zini. Axir eri urib har kun ko'kartirar ko'zini. Eri uchun tosh do'kondan o'zi aroq tashirdi. Ammo o'sha ayol erim yomonligini yashirdi. Ey ayollar, o'z holiga qo'ying erkak kishilarni. Ko'chalarga olib chiqmang uyda bo'lgan ishlarni. Ba'zilar bor semiz bo'lsa ozish uchun ichadi. Ba'zilari ishlab charchoq yozish uchun ichadi. Ko'chalarda hasratlar va g'iybatlarga chek qo'ying. Tirikchilik qilishyapti erkaklarni tek qo'ying. G'iybat qilib erkaklarni loyga tiqmang ayollar. Faqat g'iybat uchun bo'lsa suvga chiqmang ayollar.